Toshkent shahri va viloyatida faoliyat yuritayotgan xorijiy oliy ta'lim muassasalari filiallari rahbarlari tomonidan imzolangan memorandumga muvofiq talabalar ishtirokidagi keng ko'lamli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar doimiy o'tkazib kelinmoqda. Joriy yilning 16 may kuni Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti Missisning Olmaliq filialida harbiy qism bilan hamkorlikda harbiy vatanparvarlik o'yinlari tashkil etildi. Ahamiyatlisi, davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus doirasida bo'lib o'tgan sport musobaqalariga 2 yildan buyon Missisning Olmaliq filiali mezbonlik qilmoqda. Tadbirni ochilish marosimida so'zga chiqqanlar yoshlar ongida har qanday tajovuzkorlikka qarshi turuvchi immunitetni shakllantirish hamda vatan himoyasi uchun shaxsiy javobgarlik hissini rivojlantirish naqadar zarurligini aytib o'tishdi. Bu oliygohlarda bundan keyingi talabalarimiz kelajakda vatanimizni rivojlantirish uchun katta hissa qo'shadigan YouTube mutaxassislar bo'lib chiqadigan umiddaman. Tantanali ochilish marosimidan so'ng 9 oliygoh o'quvchi yoshlaridan tuzilgan jamoalar harbiy qismga qarashli mashg'ulotlar maydoniga yo'l olishdi. U yerda ishtirokchilar turnika tortilish, to'siqlarni yengib o'tish, ruhiy barqarorlik yo'lagidan o'tish, qurollarni qismlarga ajratish va yig'ish, nishonga o'q otish kabi bellashuvlarda bahs olib borishdi. Qatnashchilarni harbiy qism ofitserlaridan iborat hakamlar hay'ati baholadi. Yakuniy natijalarga ko'ra 3-chi o'rinni Moskva davlat xalqaro aloqalar universitetining Toshkent shahridagi filiali jamoasi egallagan bo'lsa, 2-chi o'rin Lomonosov nomidagi Moskva davlat universiteti filiali talabalariga nasib etdi. Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti Missisning Olmaliq filiali yoshlari esa musobaqaning mutlaq g'oliblari deb topildi. Ishtirokchilar diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. O'g'il-qizlarni vatanparvarlik ruhida kamol topishlariga, jismonan chiniqqan, epchil va barkamol bo'lib ulg'ayishlariga ko'mak bo'lgan tadbir ko'tarinki kayfiyatda nihoyasiga yetdi. Ichning qurboniga yo'latmasmiz hech ularning husnini, kalfatlarini.